Uzumdan zakaz berdim. Menga upakovkaga kraft paketli kerak edi. Lekin ko'p magazinlarda qimmat ekan. Eng arzon joyda ham 3700 so'mdan topdim. Lekin u ham menga baribir ham qimmatli qildi. Chunki uzum marketdan qaraganimda 25 tasi 55 mingga turibdi ekan. Ya'ni taxminan narxi menga bitta donasi 2600 so'mdan tushdi. Sifati menga yoqdi. Yana ko'proq zakaz qilib kraft paketlarga yopishtirish uchun 100 ta logo stiker ham zakaz berdim. 100 tasi menga 100 ming so'mga tushdi. 2 kunda tayyorlab berishar ekan. Plastik idishlarni qopqog'ini teshishga narsa olgandim, dumaloq qilib teshishga. Lekin menga plastik idishlarimni teshishga to'g'ri kelmadi. Og'zi rosa kichkina ekan, qolgan narsalarni yaxshi kesayotdi. Ulitkalarimni cho'miltirish uchun shunaqa tog'oracha oldim. Yaxshi ekan, faqat ozgina kichkina. Lekin yo'lda litr yozilgandi. Men kichkinasini tanlab qo'yibman. Baribir ham yoqdi menga. Ranglari keyin ixcham bo'lib turishi ham yoqdi menga. Shu bilan oxirida ulitkalarimga ovqatlanishga kabachki, sabzi, salat bargi, bodring va karam. Kalsiy qolmabdi. Endi ularni ertaga borib olib kelaman.